Ettoslarni bugun o'zim bilan so'qoqqa olib ketaman. Sochlarimni qaraylik, kecha kechqurun o'zim o'rab yotgandim. Shunaqa chiroyli bo'lib chiqdi. Shunaqa yirtuv it quvlagan shimimni kiydim bugun. Sumka tanlashda rosa qiynaldim. Buni taqayman, uni taqayman deb oxiri men bu kattasini taqdim, chunki ko'p narsa olaman deman. Sumkamni taqqanimni xirurgim ko'rmasin, chunki 3-4 oy rinoplastikadan keyin mumkin emas ekan. Shunaqa qilib ashulalar etib, o'rtoqlarim bilan yo'lga chiqib oldik. Oy, Tohir aka ashulalarni biram yaxshi ko'raman. Yo'ldan xolalarni ham oldik. Ular bizga yo'l ko'rsatib ketishdi, chunki juda ham adashib boshqa yo'llarga kirib ketdik 2-3 marta. Вообще-то biz yozgandik so'qoq deb navigatorga, no boshqa joyga olib kelib qo'ydi. Xullas amallab necha soat deganda ham yetib keldik mana. Hammani kichik video rasmlarga olib tashladim. Suv ko'rmaganlarga o'xshaymiz xuddi. Keyin meni ham olib qo'yishdi shunaqa. Havosi lekin top-toza, ozgina suvroq. Yaxshi ham rubashkam olib kelgan ekanman. Bizning zakazlarimiz kelguncha u yoq bu yoqlarga chiqib, yana videolar qildik. Zakazimiz lekin ancha vaqtda keldi bor. Lekin kutganimizga yarasha juda ham shirin keldi. Sizlarni ham kelishinglarni maslahat beraman. Oilaviy kelsangiz shunaqa tapchalarda o'tirib, somsalarni yeb, mazza qilib ketasizlar. Bitta shu somsani uchun shunaqa uzoqga chiqdik. Shu bilan uyga qaytib, tamom out bo'lib qaytdik, o'zi ham uxlab qoldik.